qalbaki pul va valyuta qimmatliklarini yasash hamda o'tkazish davlat iqtisodiyotiga jiddiy ziyon yetkazuvchi omillardan biri hisoblanadi. Shu boisdan ham qalbaki pullarni yasash va o'tkazish qonun bilan ta'qib qilinadi. Dunyodagi qalbaki pullar tarixiy haqiqiy pullar yaratilgan paytdanoq boshlangan. Ya'ni bunday pullarning yasovchilari har doim bo'lgan. Qadimgi Gretsiya va Rimda, o'rta asrlarda va hozirgi kunda ham qalbaki pullar bor. Mana shu paytda ham qaysidir qalbaki pul yasovchi o'zining yangi asari ustida ter to'kmoqda. Lekin bu soxta pullardan birinchi navbatda zarar ko'ruvchilar fuqarolardir. Mehnat qilib yiqqan pullarini bir kun soxtaligini bilish va bu paytda uning ko'rgan zararini bir zumda qoplash mushkul albatta. Qalbaki kupyuralarni yaratish va uni muomalaga kiritishni maqsad qilganlarga jazo muqarrar. Masalan, Amerikada 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish, Kolumbiyada esa 3 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanadi. Mana shunday salbiy holatlarni oldini olish maqsadida huquq tartibot organlari tomonidan respublikamizda ham doimiy profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Asaka tumanida yashovchi fuqaroga so'nggi kunlarda mehnat qilmasdan pul topish istagimi yoki o'zining mahoratini yangi yo'nalishlarda sinab ko'rish istagimi tinchlik bermadi. U yangi ko'rinishdagi 50 ming so'm pullarni qalbakilashtiradi. Qo'shtirnoq ichidagi ishbilarmon o'zining bu jinoyatiga boshqa bir fuqarolarni ham jalb qiladi. Joriy yilning 28-fevral sanasida Uddaburon fuqaro 50 ming so'm kupyurali jami 100 million so'm bo'lgan qalbaki banknotlarni 57 million so'm evaziga maxsus xaridor sifatida jalb qilingan fuqarolarga sotayotgan paytda Davlat xavfsizlik xizmati hamda Bosh prokuratura huzuridagi departament Andijon viloyat boshqarmalari xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mashinasida gaplashdik. Mashinasida gaplashib, pulini kelishdi. Qanchaga kelishdi? 40 ta kelishdi. Menga 10 million berib mosh bo'ldi. Juda pushaymonman. Ikkita bolam bor, ikkita nevaram bor. Ota-onam rosa qari. Men dedi, bu narsaning ichida yuraverib, dedi, pishib ketgan odamman dedi. Shu paytgacha bo'ynimga qo'yaman, vakizat topishamman dedi ham. Bekarni o'z yuziga bo'ladi minus. Poyiz qilmasdan o'z yuz yopishga harakat qiling. Menga olsa siz befoyda. Men necha marta kirib chiqaman, pishgan bo'laman degan. Eng katta firibgarlik shu aslida. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom mu'min o'ziga ravo ko'rmagan narsani boshqa mu'minlarga ham ravo ko'radigan bo'lsa, u chin mu'min bo'la olmaydi deganlar. Ya'ni biz o'zimizga nimani ravo ko'rsak, boshqalarga ham shuni ravo ko'rishimiz kerak. Endi shu pulni soxtalashtirayotgan odam bir o'ylab ko'rsin. Bu chiqarayotgan pullar kimlarnidir uyida jamg'arilyapti. Kimdir to'yga sarflayman deb, xayr ehson qilaman deb, kimdir hajga boraman deb, kimdir umraga boraman deb yoki boshqa bir xayrli, yaxshi niyatlarda xalqimiz pul to'playdi. O'sha pullarni to'plab bir kun ishlataman degan vaqtda bu pulni soxtaligini bilgan odam qanaqa holatga tushadi? Shu pulni soxtalashtirgan odamni orqasidan qanday duolar qiladi bu odam? Mana shuni shu pulni soxtalashtirayotganlar bir o'ylab qo'yish kerak. Mu'minning haqqiga qilingan xiyonat albatta u insonga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Alloh taolo u zulm ko'rgan, aldangan odamning haqqini bu dunyoda ham, u dunyoda ham aldoqchi o'sha pulni soxtalashtirayotgan odamdan albatta oladi, olmasdan qo'ymaydi. Hozirda huquq tartibot idoralari tomonidan respublikamizda qalbaki pul yasash, ularni o'tkazish va shu bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish bo'yicha muntazam ravishda profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Albatta bunda fuqarolarimiz pul naqd pul muomalasida ehtiyotkorlik talab etiladi. Sababi qalbaki pul bilan haqiqiy pulni ajratish juda oson bo'ladi. Bir ko'rishda buni ajratsa bo'ladi. Bundan tashqari qalbaki pul yasash, ularni o'tkazish va shu bilan bog'liq jinoyatlar uchun qonunda, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 176-modda va boshqa bir qator moddalarida jinoiy javobgarlik nazarda tutilgan bo'lib, mazkur turdagi jinoyatlarni sodir etgan shaxslarga nisbatan qonunchiligimizga ko'ra 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish kabi jazo nazarda tutilgan. Inson agar oqil bo'lsa, eng katta dushmanni yaxshi tanib oladi. Bu uning nafsidir. Ba'zida dunyoparastlik, boylikka o'chlik ortidan nafs domiga tushgan kimsalar pravardida barcha narsasidan misqollab yiqqan obro'-e'tibori, hurmatidan bir zumda mahrum bo'ladi. Bu haqda xalqimiz "Mening nafsim balodir, yonar o'tga salodir" deb bejiz aytmagan.
qalbaki pul yasovchilarning bu boradagi ixtiro va intilishlari. Agar ular bu qobiliyatlarni taqiqlanmagan sohalarga yo'llaganlarda bormi, taraqqiyot anchagina odimlagan bo'lardi. Qalbaki pul yasovchilar mamlakat iqtisodiyotiga yetkazishi mumkin bo'lgan zararning ko'lamini hisoblab chiqish qiyin. Soxta pul butun bir davlatlar iqtisodiyotining jarga qulashiga sababchi bo'lishi mumkin. Ayni paytda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.